Ha do'stim, nimaga kayfiyatingiz yo'q? Nimasini aytasan? Mana Xitoydan 50 dan ziyod xil tovarimiz kelgan. Mijozlarimizga qanaqa qilib tushuntirishni bilmayapman. Hammasi xitoy tilida yozilgan. Shunga boshim qotib o'tiribdi-da. Do'stim, shu ham muammomi? A bu muammoni menga qo'yib bermaysan. Men bir do'stim bor. Yo'q, Xitoy tilida hamma narsani bemalol tarjima qilib bera oladi. Shuni mijozlarimizga bitta tushuntirib bersan aka. Bo'ldi, muammo yo'q. Mani o'rtog'im Sacha Singh Amitabh Bachchanning 6-nevarasi. Hozir birma-bir tovarlarni обзор qilib beradi. 你好，こんにちは。へめせてころめ、へれめへれ。へれめバナナ。へれバナナ、kokos banana. Onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa. Aziz obunachilar, men sizlarga birma-bir обзор qilib beraman. Agar sizga bu video yoqqan bo'lsa, keyingi sonlarda kuzatishni davom eting.